Assalomu Nasılsın? alaykum, Siroj Qashqir kanali, Sirojlarni kanalining obunachilari. Zo'rmi sizlar, charchamayapsizlar? Yo'q, aziz obunachilar deb gapirish kerak, chunki bizani yoshi ulug' ulug' 60 yoshli, 65 yoshli obunachilarimiz ham bor ekanda. Kelin tomonidan bir bola, kuyov tomon qishlog'i qizga bittasi gapiribdi-da. Ha, bo'ldi. Shunday chiqib ketyapti, taq to'q bo'ldi bir uchta. Keskin, ha, o'rni ko'tarib qo'ygan. Mana bu yoqda ham tugatibsiz, ha? Ayniqsa qishloq joylarga borib qolsa yomon janjal bo'ladi, ha? Mana bu yerlarim kesilgan joy to'yda emas. Albatta, omadda bu. Chiqaman deganga bitta ham chiqib kelaverar. To'g'rimi, Farhod aka? Aziz do'stlar, sizlarni bitta joyga olib kiraman. Vashshe, shunaqa chang. Buni nima qilish kerak-da? Buni bunday qilish kerak-da. Ko'zi qisish kerak, ha? Ha. Zakonni bo'ldi-da endi. Mana ke, mana shu deraza bo'ladi. Karantin qoidalariga rioya qilyapsan, deb o'ylama. Nasib bo'lsa, o'xey. To'g'rash nima ichida? Shoh tilida. To'g'rayapti. To'g'rayapti. Sabzi to'g'rayapmiz. Hozir to'g'ra bo'ldik. Ya ma apasını alayken. Ben bu sen toplaştı. Karamazsan toplaydı. Bilgen ya da indi ha. Bize mesela köyde yürürken paylaştım. Közüm yumup koşu kaydı oraya. Ne gördün mü çıkarıyorsun? Yok. Közüm bize. Aziz do'stlar, bizani o'yinimizdagi rozigrish davom etmoqda. Hozirgi kunda biletlarimiz sotuvda. Biletlarimiz bahosi 500 rubldan, biletlarimiz soni esa obshi 1050 dona. Kimdir bilet xarid qilmoqchi bo'lsa, marhamat Sberbank kartalarimiz hamda WhatsApp nomerlarimiz va Telegram nomerlarimiz. Sberbankimizga 500 rubl o'tkazasiz va o'tkazgan pulingizni chekini istoriyadan screenshot qilib, bizni WhatsApp, Telegram nomerlarimizga tayyorlab bersanglar, biz sizga 10-15 minut ichida bilet raqamingizni jo'natamiz. O'yinimizda 36 dona obshi yutuqlar bo'ladi, 1 dona mashina va 35 dona pul yutug'i bo'ladi. Pul yutuqlarimiz 20 dona 1000 rubllik konvertimiz bo'ladi va 10 dona 3000 rubllik konvertimiz bo'ladi va 5 dona 4000 rubllik konvertimiz bo'ladi, aziz do'stlar. O'yinimiz har doimgidek jonli efirda Siroj Hofiz, Islom Power, Shoh Vlogs hamda Qaytmas bola kanallarida bo'ladi. Ya'ni o'zimizni obshi, nima deydi, komandamiz a'zolarini kanalida jonli efir bo'ladi, aziz do'stlar. Hamda shu o'rinda, aziz do'stlar, mashinamizga 65 talik temir balonlar o'rnatilgan, ya'ni metallari bor. O'zbekistonda qaysi viloyatidan o'sha omadli inson mashinamizni yutsa, o'zimiz olib borib, karnet surnaylar bilan chiroyli qilib xonadoniga yetib topshiramiz mashinani. Assalomu alaykum, Siroj Qashqir kanalining obunachilari. Tuzukmisizlar? Tanjoningizlar sog'mi? Zerikmasdan yuribsizlarmi? Musofirda boshingizlar omon bo'lsin, aziz do'stlar. Biz Elshod do'stimiznikiga keldik. Shu o'rinda mana shu mashinamiz haqida ma'lumot berib ketaylik. Rozigrishimizda, aziz do'stlar, biletlarimiz sotilgan. Siroj Hofiz ham keldi. Bizdagi ko'pchilik murojaat qilishyapti, bilet bormi deb. Albatta bor. Telegram, WhatsApp nomerlarimiz bilan ekranda ko'rsatib qo'yamiz. Mana shunda mashinani rasmi qo'yilgan. Bilet bor deb yozib qo'yamiz. Agar bilet tugasa, bilet tugadi deb yozib qo'yamiz, aziz do'stlar. Bemalol bilet olishingiz mumkin bo'ladi. Oddoy, zo'rmisiz? Xo'p, bizga nasib bo'lsa, ertaga o'yini, ertaga. O'yin ertaga, ha? Nasib, ha, ertaga. Ertaga xudo xolasa 22 O'zbekiston vaqti bilan 22:00 da, Moskva vaqti bilan 20:00 da 5ta Spark finali bo'ladi. Keyingisi, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, Siroj Qashqir kanali, Sirojlarni kanalining obunachilari. Zo'rmisizlar, charchamayapsizlar? Do'stlar, nasib bo'lsa yana Elshodjonning xonadoniga keldik. Ha, nasib bu keyingi o'yinga. Sizga ham yaqinlashib qoldimi? Ha, ketyapti, chiqib turistga yaqinlashib qoldi biletlar. Nasib do'stlar. Keyin 2-ta uchtadan keyin mana bu 2020 navrot qilingan Gentra ham balki startga ketishi mumkin. Nasib. Top-toza. Ertadan keyin final berasiz, start berasiz tamam. Ha, ertadan keyin. Ertadan keyin mana ki 2-ta Captiva, 1-ta nima ichida? Epica. Вообще mashinalar chotki urilmagan, turtilmagan. Bismillahir rohmanir rohim. Qani?
Kecha olib kelgan narsalarimiz ana shu muzikacha shunday o'chirib olsalar. Biz muzikadan qo'rqamiz, siz o'zingizlar. Bizga muzika mumkin emas, YouTube'ga avtorski tusha. Xullas, bugun Islompor vabshe bomba bitta sizlarga osh tayyorlashdi ko'rsatadi. Bugun osh bo'la. Muzikani o'chiringlar. Muzikani o'chib turinglar. Ana o'chdi, endi kirsa bo'lar. Zan düşmanımız muzika. Bismillahirrahmanirrahim. Mana izlasa kecha gipsa qardon qilingan joyi tepalar bilan polni yopildi. Endi esa bu devorimiz tekisgina bo'ldi, xudo xohlasa. Mana bu yoqda ham uje nimalarni bosib tayyorlashdi, qaraylar do'stlar. Marida napravlashlar qo'qishyapti. Tekisgina qilib o'g'ingga olib olishibdi. Veshilkacha nima gap? Veshilkacha vaqtincha turibdi do'stlar. Ustalarimiz kiyimlarini cho. Sog' bo'ling ekansiz. Assalomu alaykum. Oddaysizmi? Sog'ingizmi? Yaxshimi? Umrzoq, yaxshimi? Tinchimiz, charchamaysizmi? Hovmaylar. Qani? Где остальные? Bir qayb tortdingizmi? Yo eski montajni olib tayyorlasizmi? Mana bu yoqda ham tugatibsiz, ha? Operator qanday yaxshi ko'rinyaptim? Qonog'li chota. Zakonni bo'ldi-da endi. Mana kemancha deraza bo'ladi. Bu yoqlariga tekis qilib nimadan terildi? U hozir qildingizmi deyman, mana bu yoq. Qo'limni urib oldim. Dam qanday bo'ldi? Mana ke bu yoqda vizitkasini ham qo'yishibdi, avtomatlarni qo'yishibdi o'zlar. Qaraylar. Hammasi vabshe kulturni chotga chiqyapti. Xudo xohlasa, bugun derazalarimiz kelishi kerak, eshiklar, akva eshiklar zakaz qilingan. Hammasi keladi nasib bo'lsa. Olib kelishdi aziz do'stlar. Ustalarimiz ha? Albatta. Albatta. Omadda bu. Chiqaman deganga bitta ham chiqib kelaverar. To'g'ri faqatiga. Xo'p. Qandaysiz? Zo'rmisiz? Charchamadinglarmi? Dam qanday bo'ldi? Ne bo'lmayapti bu kazyap? Ne udobna? Narkan qo'yib olamiz. Bu xonadan boshlanadi plastik kunda. Nasib bo'lsa, aziz do'stlar, mana ke plastiklarimizdan boshlandi. Ko'p o'tganlar endi napravlashlar polni qo'qilgan. Endi xudo xolasa hozir ustalarimiz yangi kazyol olib kelishdi. Lesa neudobni bo'lyapti ekan shuning uchun. Narki pasroq kazyolni qo'yib olishadi, zang'illatishadi. Bundan buyog'iga xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Inshaalloh chiroyli-chiroyli videolar bo'lar. Kunda nima deydi? Uy kurka ochib ketaveradi xudo xolasa. Bizdan uzoqlashmang do'stlar. Bo'ldi. Aziz do'stlar, sizlarni bitta joyga olib kiraman. Vabshe shunaqa chang. Hormaylar. Nima qilyapsizlar sizlar? Futbol o'ynayapsizlarmi? Ha? Ha. Nima chang etyapsiz? Chang etdi. Ah. Bekobga maska taqib olmagan ekansizlar, sizlar. O'ylanmang. Karantin qoidalariga rioya qilyapsizmi? O'ylanmang. Maska taqing. Mana aziz do'stlar. Alasha tashqariga chiqaylik, shovqin bo'lyapti. Nasib bo'lsa, o'xey. Ammo kirib ketdi. Ko'rdim nima bo'lyapti. Boshga kirib ketdi. Nasib bo'lsa, bittadan keyin bu xonaga ham plastik qo'qiladi, xudo xolasa. Mana bu ishlarimiz zakoni. Bu yoqda Islompor sabzini to'g'rayapti. Sabzi to'g'rash nima ichida? Shoq tilida. To'g'rayapti. Sabzi to'g'rayapmiz. Hozir to'g'ra bo'ldik.
İslam endi pichoq qo'lga oldi. Tepak qilib tashardi. Ha, İslam kanali ham ko'rib turibdi, tepada xudo ham ko'rib turibdi. Yo, apasi ne lekin? Men bo'lsam to'g'rashdi. Qaramasdan to'g'raydi. Bilganga-da endi, ha. Biz ham masalan to'yda yurgan paytda ko'zim yumib qo'shiq aytaveraydi, ko'rdingmi? Ko'zni yumayotgan. Ko'zni yumayotganmiz. Oy, lekin uxlab ham qolganmiz o'shgacha. Chunki o'sha qishloqda ertasi kuni ham to'y bo'lganda. Suyda janjal bo'lmasmi, do'st? Endi hammasini ham aytolmayman. Chiqmang. Ayniqsa qishloq joylarga borib qolsa yomon janjal bo'ladi, ha? Mana berlarim kesilgan joy to'yda emas. To'yda shu yoshligimiz biz ham Oltin Safxoz degan joyda turganmizda. Oltin Safxoz ay borodik-ku o'sha joy. Ha. Faqat ichib olsa janjal qilyapti, to'ymi, nima bo'lsa. Ana shu yomon-da. Ha-da. Ichib olib birovni orzu havasini buzish ana shu yomon narsa. To'y bo'ldim janjal. Keyin yoshligimizda avtobusimiz bo'lardi-da. Ekarsiz, dadam avtobus haydardilar. Shu uchunlar qiz qayda ekaningiz, bachasi. Avtobus haydardilar. To'ylar ham misol uchun zakaz qilishaydi, Qovchin, u qishloqlarga boraydi. Mahalla olib ketdi. Bir martadan to'ydan qaytganimizcha nimadir bo'ldi shu. Kelin tomondan borganmiz kendi. Kelin tomondan bir bola kiyov tomon qishloqqa qizga bittasiga gapiribdi-da. Ha, bo'ldi. Shunday chiqib ketyapti, taq to'q bo'ldi, bir 3 ta 4 ta yonboshlab bo'ylarni qoqib sindirib tashlashdi bu. Qayoqdan keldi tosh, nima bo'ldi hech kim bilmay. Mana shuning uchun qishloq joylarga to'yga bormaslik kerak. Ha, shuncha aytaman, tosh. Mana buni nima qilish kerak-da? Ha, mana bunday qilish kerak-da. Ko'zi qisish kerak-a? Ha. Bir kisaga solib borish kerak. Ha, shundoq ham u shusiz yurmayapti hech kim. Kisaga solib borish kerak-da. O'sha to'yga shu sabzini to'g'ran qas, biroq urab. Xizmat qilingni. Ha. Xo'p, nasib bo'lsa oshni dadosi bo'lay ekanda bugun, ha. Shuna. Ustalarimiz ham osh deyishatuz. Kundam neg'la, qarang, ovqatlanamiz ke. İslam'ı çakırın diye. Bir de aşkını versin diye. İslam. Hadi. Taş demirdeki de zor aşkı oldu da. Desem de sen küçük yakaladık ki. Yakın geldim. Yakın edin. Kaç da Marrakesh mesmedi? Yakın edin. Yakın ustola. Yakın kup kaytutken edin. Ha, bu la. Bara mala desey, taş demirdik sınıf taşlar, telefon kurup duradı. Bitti zor bariler he. Akıbat, akıbat, bana kendi otomalli. Hakiki akıbat. Molxon anayın polini kılıp yürü, değil mi şu bolla? Hemen cahili kılıp yürü. Havulunu, steyaş kesiyor, başka hemen kılıp yürü. Akıbat bu da. Bu arada o şey cahili özü de kendi ustalığa 20 milyon, 25 milyon usta hakkı çıkardı da. Gitti, anlamazdım. Ya şunu örneğe karadenlik, televizör, gazpilte, pilisos hemen hesabı verdik ki. Mollem, kattı bu kendi borlarıyım ha? Utmadınız mı hiç? Yok, şuna boral geldim yok. Barış eskiledi ha şimdi. Utama. Abone açıla bor bor de. Şimdi ben ne desem? Bitta joyga ha deb boraversa odam xijolat bo'ladi da to'g'risi. Lekin borib ham turish kerak-da. Yo, borish kerak, boramiz. Tembol uni xotini ayol boshi bilan qolib ketdi. Odam noqulay bo'lsa, eshim buvani bori bor, yo'g'i bor. Shunday. To'g'risi-da. Lekin bir o'tish kerak. Qaynotasi rahmatli bo'ldi domilla bechora. Bechora yoshgina edi, ha? Zang'illab yuraydi domilla. Hofizjon, Hofizjon deb o'lim haq deyishadi, shuning uchun ham. Qozonga nima qildingiz? Islom? Qozonga go'shlab pishyapti. Go'shlanibdi, videoga olaylik. Qozon bosh yurchi. Qarang-da, videoga oling, ichidagini olmang. Yopiqmi usti? Usti yopiqmi? Bo'ldi. Qozonga qaraymiz, ichidagini olmaymiz. Ha, İslam Pol
Kazan da aşkıl, yani uçak da aşkıl yaptı az dostlar. Oho! Mılt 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 kaynağı bir şey yaptı göğüşler karayla dostlar. Dostlar diyen söz yarıştı fikri oldu. Aziz abone açıladı bir yapış gibi. Çünkü biz hani yaşı uluğ uluğ 60 yaşlı, 65 yaşlı abone açılarımızdan borgen de. Onamız, otamız katoru abone açılarımız borgen dostlar, dostlar diyen yendi. Ne deydi, not or çünmesi de organik koyalımız. Bundan hareket kılalımız. Aziz abone açıladı işte. Hani göğüşlerimiz mıltılla bir şey yaptı da haklısı. Nasıl bu sayende abitten giyen oşt pişken cerrahlarına göre silah da olasa hem de patologimiz hem de uzgarışla bugün uyumuzda neme iş böyle yaptı hammasını da olasa keçki video rolügümüzde kütüp olasla aziz dostlar bu nasıl biz video rolügümüzü yakullayımız sağ oluyla salamat oluyla video rolü göstüge like ne bosağınız fikrimle kazalan komentari de yazıp kaldırıyla hem de şu oranda aziz dostlar gene dostlar diyeyim hani aziz abone açıla. Ben şu videoyu alıktı, padilisya kılıp, telegram, whatsapp numarlı, whatsapp grupalada, adnaklasnik grupalada padilisya kılıp yuboruyuzlar. Tumosuzlardan videoyolugimizi kubrak odamla kursun. Ay tamam mı? Pastiyanlı. Anca kub odam kursa, ihsanımızdan şunge yarışa bula. Huda olasa, ben şu İlşot ve İslam ukamızda uylarını çıra öyle kılıp bir anızdigen umid tanıza izuzda. Sağ oluyla.